Rossiyada ishlayotgan, yashayotganlar diqqatiga. Bu yilgi qishga yaxshiroq tayyorgarlik ko'ring va issiqroq kiyimlaringizni hozirlab qo'ying. Sinoptiklarning bildirishicha, Rossiyada bu yilgi qish 250 yillikdagi eng sovug'i bo'lishi mumkin. Butun mamlakat bo'ylab qishda kuchli sovuq va qor yog'ishi kutilmoqda. Markaziy va Volgabo'yi hududlarida havo harorati Selsiy bo'yicha -35 darajagacha pasayadi. Qor yog'ishi 400 millimetrgacha, shamol esa soniyasiga 22 metrgacha kuchayishi mumkin. Uralskda havo harorati -40 darajagacha pasayib, qor bo'ronlari va 350 millimetrgacha yog'ingarchilik bo'lishi kutilmoqda. Krasnoyarsk o'lkasi va Novosibirsk viloyatlarida qariyb 900 millimetr qor yog'ishi va harorat Selsiy bo'yicha -38 darajagacha tushishi mumkin. Shuningdek, uzoq sharqda ham harorat me'yordan past bo'lishi kutilmoqda. Primoriyada havo harorati ba'zi joylarda -35 darajagacha, Kamchatka va Magadanda esa -32 darajagacha pasayib, yog'ingarchilik 450 millimetrdan oshib, sekundiga 30 metrgacha shamol esadi. Ehtimoliy yuqori ssenariyga ko'ra, Rossiyada kelayotgan qish o'tgan yilgiga qaraganda sovuqroq bo'ladi. Ma'lumot uchun, Skandinaviyada allaqachon anomal sovuqlik to'lqiniga yaqin qutbiy sovuq oqimi shakllangan.